Xabarlaringiz bor. Bizni Aydarmet klinikamizga Hindistonning Fortis klinikasi rahbari Maynak Samanta kelib ketdi. Onkolog spetsialisi. U bilan biz bir narsaga kelishuvga erishdikki, biz ularga o'zlarimizda davolanmaydigan kasallarni yo'naltirib beramiz. To'g'ridan-to'g'ri o'zlarining telefonlari orqali ular bizga davolash bo'yicha maslahatlar beradilar. Hindiston bizdan meditsina bo'yicha ancha oldindaligini bilamiz, lekin bizni klinikamizda bo'layotgan davo choralari haqiqatan savol berganimda biz sport bilan davolanamiz. Hindistonda qanaqadir qimmat dori ukol yoki qanaqadir muolaja bilan grijani davolasa bo'ladimi degan savolimga yo'q. Hamma joyda ham shu sportsiz grija davolanmasligini aytib o'tdi. Uyqusizlik, depressiya bo'yicha ham maslahatlar oldik. Kasallar juda katta mamnun bo'lib qolishdi. Shular davom etadi postoyanno. O'shalar bo'yicha bemalol aloqaga chiqib kanallarga obuna bo'lib tarqatishlaringiz mumkin.